Assalamu alaikum. Hürmetlik ata-analar, dostlar, eniler, singillar. Qimmatlik vaqtinglarni chiqarib, bugünkidek bir dam olish kunida so'rinimizga jam bo'lganinglarga chin ko'nglimizdan rahmat aytamiz. Men 10 yillik o'qituvchi, shunga o'rtirib so'zlashni yaxshi ko'raman. Çünkü ben o'ltirib so'zlasam, bolalarning tafakkuri, xiyolim o'ltirib chechilib ketadi ekan. O'rtirib so'zlasam, bir harakatda bo'lsa, kallimiz harakatda bo'lsa, ko'nglimiz harakatda bo'lsa, tafakkurim harakatchan bo'lsa deb orzu qilaman. Shunga men o'rtirib oldim. Bu to'g'ri tushuninglar. Ben üstünatış bu 2. o'rta maktabninki müdiri Tursuncan Efendi'nin teklifini topşırıp algan çağına ait heyecanlangan. Çünkü bu üstünatış, bu artıç bizning Memtili Efendi yetişken yurt, ondan Tursun Efendi yetişken yurt, ondan bizning damunlarımız yetişken yurt. Abdülkadir Damullar'ın terbiyeliğe yurt. Bu yurtqa bizning qalbimizda chunqur hurmatimiz, iftiharimiz var. Belki muşu sorunda, muşu yazılarımızda bundan 100 yıl mukaddem Ustaz Memtili Efendi okugan bo'lg'aydi. Belki mush ko'childa bundan 100 yıl mukaddem Damullar mangan bo'lg'aydi. Men muşularni o'ylasam bek hayajonlanaman. Çünkü bu yurt, bu vatan uchun qon ter to'kkan, o'zining hayotini qurbon qilgan azimatlarning yurti. Memtili Efendim Türkiye'ye berib, Türkiye'de o'qituvchi tarbiyalash maktabini bitkizgandan keyin mana shu yurtga qaytib kelgan. Bizning damullimiz ve ikki damullimiz ikkilisi chet ellarda o'qib, oxiri o'zining shu vatani, shu yurtiga qaytib kelgan. Qaytib kelib, shu yurt uchun, shu yurtning istiqboli, shu yurtdagi sizlarga o'xshash yog'liqli qizlar va dopadan dopuluq boshlar uchun o'zini qurbon qilgan. Bu qurbonlik arzigan, mush qurbonlik bo'lganlik uchun, shehidlarning ro'yi bo'lganlik uchun mana bizning bolalarimiz, dadillarimiz, onalarimiz mush so'ringa shu ruh bilan qaytib ketdi. Biz buning uchun hammanglarga rahmat, har biringlarga shijoat tilaymiz. Bugungi so'zlamoqchi bo'lgan mazmun asli farzandimizdan farqimiz nada degan mavzu. Men shu Qashqarga qaytib kelgandan keyin ota-onalarning jiq bizning savollarni so'ragan bo'ldi bolalar haqida. Bu savollarning ko'pinchisi shu bolalarga bo'lgan tarbiya sababidan kelib chiqqan masalalar haqida so'raldi. Bu masalalarning ko'pinchisi nima desa, bolamiz o'zligidan o'rganmaydi. Ondan o'zining ishini o'zi tepib qilolmaydi. Biz o'rganish qil demasak, shu o'rganishni o'zi qilolmaydi deydi. Undan boshqa bolamiz joyil gap anglamaydi. Ondan sirtlarda biz xohlamagan ishlarni qilishga amroq degandek nurg'un masalalarni o'tirib qo'ydi. Men bu masalalarning ba'zilarini haqiqatan bolalarda saqlangan masala deb qarayman. Ba'zilarini o masala mavjud emas, faqat ota-onalarning kallasida mavjud deb qarayman. Endi agar haqiqatan bu sherdagi qora ko'z eni sing'illarimizda masala bo'lsa, bu masalani biz hal qilish uchun boshqa to'saq bo'ldi. Agar bu masala bolalarimizda emas, ota-onalarning kallasida bo'lsa, biz buni ota-onalarga mushunday leksiyalarni qilish orqali hal qilamiz. Menimcha bolalar bilan ota-onalar o'rtasidagi masala 3 xil masaladan iborat. Birisi
Düşenmezlik meselesi. Yani bala ata-anasını düşenmeydi, ata-ana balasını düşenmeydi. İkincisi işenç meselesi. Yani ata-ana balaga işenmeydi. İşenç ata kılmaydı. Bala ata-anasıga işenmeydi. Üçüncüsü nima desa baraberlik meselesi. Yani ata-ana bilan bala o'rtasida bir baraberlik munosabati qurilmagan deb qaraymiz. Endi ota-onaning kallasidagi, yani engidagi ishonchdagi masala bu davrning mahsuli. Abduqodir Domullam shundoq degan. Balanglarni kelgusi uchun tarbiyalanglar. Chunki ular sizlar yashagan davrda yashamaydi deb. Bizning ota-bobamiz biz yashagan davrda yashamagan. Bizning bu oldimizdagi qora ko'z yine sığınlarımız mı? Biz yaşayan devirde yaşamaydı. Hem de kim qaysi devirde yaşayan bolsa, şu devirdeki moda, keyfiyat, moda halet, umumlaşkan türlük iqim, düşençiler şu adamın kıllısıga orlaşkan oldu. Bunu manda düşendireyli. Mesela hazır aramızdaki 60 yaşlarga kirgen bovay mumayla medeniyet inqilabı degan bir baloyi ofatni boshdan kechirgan. Shu davrdagi turli qiyinchiliklar, adolatsizliklar, xo'rliklar, zulmlarni boshdan kechirgan. Unda bo'lgandan keyin ularning yuragi shu xo'rlikda ezilgan. Shu davrdagi besimlarda ezilgan. Shunga bu yurak butun emas. Endi shu qo'rqib ketgan, shu mazgildagi qo'rqinch bilan bugungi madaniyat inqilobini boshdan kechirmayotgan bolalarga muomala qilsa bo'lmaydi. Madaniyat inqilobi degan bu ishlar Jungoning tarixdagi bir qora sayfisi, qora tarixi bo'lib kelmas ketdi yo'q u. Endi siz shu davrni boshdan kechirgan bo'lsangiz, bolangizga shu madaniyat inqilobidagi sizga haq qandoq, sizni haq qandoq o'qitgan bo'lsa, sizning bolangizni shunday qo'rqsangiz to'g'ri bo'lmaydi. Ya'ni davr o'xshamaydi. Yana birisi, belki 80-yillardan burun cho'ng bo'lganlar iqtisodiyotda uzukchilik davrini boshdan kechirgan bo'lishi mumkin. Uzukchilik davrini boshdan kechirgan kishilarda bu iqtisodchilik yaxshi ish, lekin undan boshqa intayin bexillik avjib ketadi. Demakki, shunda bexillik qilmasa yashab bo'lmaydi. Endi lekin bizning bolamiz u davrda yashamagan. Iqtisodimiz kengri zamonda yashayotdi. Unda bo'lgandan keyin u bolalarga burunqilikqa tejashlikni adnashgan davrning muomalasini qilsa bolalar qabul qilmaydi. Ondan yana birisi u madaniyat inqilobi davrida bir millatning urf-odati, diniy e'tiqodi to'tkona deyilib masxar qilingan, taqib ostiga qilingan, yo'qitilgan. Lekin hozir to'tkon yo'qitilgan davr emas. Bu millatning beshidagi yog'liqi o'qiydigan namozi to'tkon emas. Bu millatning madaniyati u. Buni hozir hech kim inkor qilmaydi. Endi inkor qilish huquqiga ega emas. Unda bo'lgandan keyin siz buni masalan buning qarshi ish qilsangiz bir millatga qarshi qilgan bo'lsangiz. Shunga agar mushuni cheklasangiz bolangizdan mushlardan to'ssangiz bolangiz qabul qilmaydi uni. Chunki bolangiz to'tkon yo'qdigan madaniyatlar yashmaydi. Balki qonun tuzum, davlatning qonun bo'yicha boshqaradigan tuzumda yashayotdi. Unda bo'lgandan keyin u bolalarning yog'liqiga, do'ppisiga, soqiliga chaq qo'ysangiz ota-ona ustida ya kim bo'lsin qat'iy nazar buni hech kim qabul qilmaydi. Bu bir millatning madaniyati. Bu millat shu millat bo'lish uchun shu yog'liqi, shu do'ppisi, shu soqili bo'lish kerak. Bo'lmasa u millat bo'lmaydi. Buni to'tkonga chiqarib etsangiz madaniyatning ular shakliga o'xshash. Buni hech kim qabul qilmaydi. Shunga bularga qarshi turganlar dal avlod bilan bugungi avlod bilan burunqilar o'tirisiga so'g'uqchilik solgan bo'ldi. Bir tushunmaslik paydo qilgan bo'ldi. Bunda tushunmaslik oxirida ziddiyat kelib qoldi. Bu ziddiyatdan hech kimning xo'shinmaydiganligini bilamiz. Hech kimning rozi bo'lmaydiganligini bilamiz. Demak, tushunmaslik masalasi bizning o'xshamagan davrda yashaganligimizdan kelib chiqqan. Tushunmaslik masalasi. Ondan bunun konkret ifadeleri mundaq ifadelanadi. Birisi ota-onalar, yani bizdeki mesela 60-yillarda hozirgi meningcha mishat tug'an bolalarning ota-onalari 60-yillar tug'ilganlar bo'lishi mumkin.
60 yılda 70 yılda doğulgan bolsa, bu vakitteki şarait bilen hazırlık şarait okşumaydı. Mesela mundaqça alaylı biz 80 yıllarda, ben 80 yıllarda toluquttura ve başlangıçını 80 yıllarda okuyan, keyin ahir toluqutturun 92 yılda getdi. Aşı vaqtçı bolgan şaraitda bir oddiy misolni olsak, men oliy maktabga bag'ichi bo'lgan o'rliqda telefon urib boqmagan. 92-yil oliy maktab bag'ichi. Telefonni ishlatib boqmagan. Lekin hozir shu 92-yil tug'ilgan bolalar telefonsiz yashayolmaydi. Hammasining qo'l telefon. Bu birisi. Ikkinchisi, men 92-yil oliy maktabga berishdan burun kompyuter deganni ko'rib boqmagan. Anglab boqmagan. İngiliz dili degan bir tilning borligini anglab boqmagan. Desam bo'lmaydi, ko'rib boqmagan, o'rganib boqmagan o bir narsani. Ondan dünyada bu nimadan boshqa, bu biz yashayotgan davlatdan boshqa, biz yashayotgan tuzumdan boshqa qanday tuzumlarning borligini biz kitoblardan o'rgangan. Amaliyotdan ko'rmagan. Endi biz şu devirdeki özümüz yaşayan, özümüz yetişken, özümüzün tefekkürü şekillengen göz karşımızda bugünkü mesela addisi hem balının kol telefon boğan, hem balının kompüter asasını işletileydiğen bir devirdeki ballağa bağ versek düşünmesi gibi çıkıyor. Ötkende bir nimede bir çayda oturup paranlaştık bir tört deylendik. Bunun bir 4-5 balı var aramızda. Şuna o balla hemisi koldu birden telefon. Şuna olan birisi aksıga "Fukanın nemiz kandarak, okuş kandarak" dese gip kılmay oturdu. Ve "Fukanın okuş kandarak demen" dese "Fukanı uçurkup koydum." Fukanı özdep birdiğen buldu deydi param. Demek bu telefon, bu uçur degenler şunda olmuş ketdi ki, ukisinin kandarak geligini sorap bakma uçurup koyduğun gap. Hem biz bunu munagandi. Mesela ben dedim bu sizlerge 92-yil men oliy maktab berishdan burun telefon urib bakmagan, telefon qilib bakmagan bir odamga deb. Hozir ham buni telefon tursa, men qo'pib, men sendek chig'imda telefon degan uqmaydigan bolam, sen bu telefon ishlatma deb turmasam bo'lamdi, bo'lmaydi. Nish bo'lmaydi. Çünkü hem adamda bağlanasıdan siz mahrum koysanız şu palanız ne? O sizin gepinizni anlayamaz, köngülde karşı çıkıdı. Çünkü mesela hem adam yolda yağlı katıp küçük varsa siz kopup hemen çeçinizni sop sırık pıtırık kılıp içip mağasanız sizin kopuklanmayız, hem kopuklanmaydı. Emniyet telefon üçün okşaş neresi? Hem adamın kolda telefon tutsa, siz de bulmasa demek turmuşunuz kolaysızlık oldu bu. Sizin hak tapamaydı. Ama siz hak tapamayısınız. Bu muşundalı bir addi mesele. Yani bu addi mesele ben kopup, balam ben tolkutu toklatkanca telefonumu bakmadan telefonum yok de, dep telefonunuzu satıp alsam bulamda, bulmaydı. Bu birisi. İkincisi, ben çoğun olganca biz 6 balıydık. Elki akamninki eşik bağın kimlerini ben giydim. Bunda olgandan keyin biz bu yerda elki tejashlik, hamma ishni tejashlikda taraf qildik. Hozir nima o'ylab taqinglar, bir uyda eshik kes 4 bola. Va yizlarida bumuz 3 bola, 2 bola bor. Bunda olgandan keyin yana kelib bu neftninki turlarga ayrilib mas'ul ishlashi bilan hamma narsa nilonglab ketgandan keyin azobga ketdi bu narsalar. Unda olgandan keyin bir-birininkini kelmaydi. Kelmagandan keyin bir bolalarning bir-birining kiyimini kiyişi ergizmelik nimeden emas, bir seviyede nimesi var. Hakikaten iktisadi cihetteki besin meselesi var. İkincisi nime dese, bir yerde bir hemkarlıkın amili var. Yani aka özünün kiyimlerini kanç ayıp giyse inisini kiyerleydi. İnis kanç ayıp giyse onun inisini kiyerleydi. Bunda olganda bir xil hemkarlık var. Bu hemkarlık aynı vakitte yaxşı rol oynagan. Hem de hazır, bunda hemkarlık yok. Mesela meştiresen bulavar, ilim nemi kesi özünden eşeğe olur. Nemi bağı nese. Müştemesi. Demek müştem balla otursuniki, mesela 6 balla otursuniki hemkarlıkten bugünkü 3 balla otursuniki hemkarlık aciz oldu. Çünkü birbirisi bir nersini ayarını sonu kanda hemen onun bağı koluda. Mesela bana iştiresen ben onu tutam kemeydi aman. Taşırasam buldu. Onda olgan iken
ukam uchun, akam uchun, singlim uchun degan narsa ozroq bo'ldi. Ozroq bo'lgandan keyin bola bir-bilan hamkorlashmaydigan bo'ldi. Endi bu qanday bo'ldi desa, ota-onalarning ko'ziga g'alati ko'rindi. Chunki biz qanday bo'lgan, bir uyda 6 bola hamkorlashib, bani tengkiyib, bani tengyib cho'ng bo'lgan. Hozirgi bolalar unda emas. Hozirgi bolalar biz ham davrda yashmayotdi. Unda bo'lgandan keyin bularningki ashlarni ilqi, aman keydim. Agar yoqtirmasam, buni kiymasam bo'ldi, tashlasam bo'ldi degan ongda bo'lishi nimaning mahsuli desa, dal o'xshamagan davrning mahsuli. Davr o'xshamagandan keyin bolalarning ko'z qarashi o'xshamaydi. Yana birsi. Biz masalan burungi 6 bolalik yoki 5 bolalik, hatto 10 bolalik oilalarda cho'ng bo'lgan bolalar qanday bo'ldi desa, bir-biriga yo'l qo'ydigan bo'ldi. Onun akısı oldu, inisi oldu, akısı oldu, bir yol koyduğun buldu. Şimdi bu fakat ailede nimilen olsa, bir 2 lan balı olsa, 3 lan balı olsa, o kadar 10 balı olan karavan çağda bir yol koyuş acizrak oldu. Bunda olan iken bu balıdan biz 10 balı yaşavatkan muhitteki, şaraitki 60. yılların talebini koysak, yoki 80 yillarning talabini qo'ysak bu bo'lib qabul qilinmaydi. Ondan odamningki bu ko'ngil ichish bu turli ehtiyojlar bo'ldi. Masalan, o'tganda bir simon xat yozibdi. Moddiy Jane Uyg'urmi, Amerikalikmi deb. Bu nimaga desam, mushunday bir naqshchilar ekan. Buni u keyin tug'ilgan bola bildi ekan. Bu 90 yıllar doğulan bala o nakışını bildikken. Ben fakat bilmeydikken ben. Hatta Amerika'da okuyan bolsam bilmeydikken ne şuna olan. Ben ufmaydikken ben desem boy o nakışını anlamagan mısınız? Bedava nakışçı o dedi. Vay tangay. Qaranglar mana. Ben fark qildikken sizdan. Ben anlab bakmagan nakışını siz yaxshi deb bildiribsiz, men junga o'tirib. Ben Amerika'da turib anlamagan nakışını. Demek men nima ish anlamagan desa, men o nakış anlab o'tirgan vaqtimni o'tib ketgan. Hem ben anladığım nakşın kayısı dese, Muqam, Ayşe Muqam'ın nakşinleri, degandek, halk nakşinleri. Hem de hazırki bu küçük sizlerin yaşamındaki balalardan kopap, sen nemi dep, Muqam anlamaysa, çağrıgahını anlamaysa, pencigahını anlamaysa, dese, bulmaydı mi? Sizler kıyırgan da anlaysızlar, endek oğan çağdı. Ondan, ata-onalar yana shundoq deydi, bu bolalar bizning gapimizni anglamaydi, bosh-boshdoq deb. Men lekin mening o'yimda qancha bosh-boshdoq bo'lsa shuncha yaxshi. Nimishqa desa, bosh-boshdoq degan so'z o'zining peshiva degan so'z. Alloh taolo sizga bosh bergan. Ishlatsin deb. Boshni ishlatish kerak. Şu başta qo'ygan yaxshi. Boshni ishlatmay, dadangizning beshni ishlasangiz davomliq menggulik bo'ladi odada. Ammo bosh o'zimizni qalay qachon? Bu bosh bizning beshimiz, bu aql bizning aqlimiz. Har ishqa mush beshimiz bilan, mush aqlimiz bilan hukm qilamiz. Ota-onaning aqli bilan hukm qilib bo'lmaydi. U ota-onaning aqli bilan hukm qiladigan davr nimning mahsuli desa, bu o'rganish, bu tajriba degan narsa maktab orqali emas, maktab orqali emas, ota-onalarning bevosita tarbiyasi, ota-onalarning qoldirishi, so'zlashi, o'rgatish orqali davomlashgan davrning mahsuli. Masalan, sizlarga bir gapni deb bersam, men Uyg'urlarda dostonchilik oxirlashdi. Dostoyevni g'ashvati qarang burun. Maddohli Dostoyevni. Men bilmayman, bizning cho'ngli bilish mumkin. Maddoh Dostoyevni cho'chak etdi. U chog'da nima shundaqdi desanglar, televizor yo'qdi. Nashriyot yo'qdi. Jurnallar yo'qdi. Shu chog'da shu bilimni, shu dostonni dostonchilar sanda o'qib, xalqninki shu bilimga, dostonga, hikoyalarga bo'lgan ehtiyojini qondirdi. Hozir nimishki yo'q, hozir televizor bor. Hozir kitob bor, nashriyot bor. Unda bo'lgandan keyin ularga ehtiyoj tushmadi. Ba'zi narsalarning yo'qolishi tabiiy yo'qoldi bu. Masalan, yezilarda nima umumlashsa, motosiklet umumlashsa, otlar amaldan qoldi hozir. Tadrijiy holda mashinalar umumlashsa, aruvlar amaldan qoldi. Xuddi tugman
tügmen u zavatı orun bergendekle meşhur. Endi biz tügmençinin fikri bilen al zavat kurayotganligi umrlik hesap olmaydı. Bizning hozir qilayotganimiz bir qism ota-onalarning qilayotgani tügmen haydayotgan usulni zavat haydayotgan usul qo'llangan gap. Bundaq ish to'g'ri bo'lmaydi. Devir o'zgardi. Nimaning bir gapi bor-ku, qoldiqimizning chaqchiqi bor-ku, zamon o'zgardi deb. Zamon o'zgardi hozir. O'zgargandan keyin bizning ko'z qarashimiz o'zgarmasa, faqat bolalarga o'tib bo'lgan zamonning gaplarini qilsak, bolalarning qulqig'imi xo'sh yoqmaydi, bolalar o'rtasida tushunishmaslik texmi kengaydi. Yana birsi mening intayin elqi uch ko'rdigan bir yerim bor. Nima desa, bolalarga hadsizlar bizni japatatgan, bunda japatatgan, kunimiz unda yig'irdi, bunda yig'irdi deb o'tmishdagi o'zining nomratlik orqali bugungi bolalarni kontrol qilishmoqchi bo'lish. Men buni bek uch ko'rman. Nima desa, bizdan ketsin shu nomratlik, yo'qolsin shu bechoralik. Bolalarimiz bechora bo'lmasin. Shu bechoralik bolamiz deb bermaydi. O bechora bo'lgan bo'lsa, unutilib ketsin u. Ya'ni u bolalarga biz burun unda besin uchirgan, bunda zulmni qilgan deb, sening zulmni qilishing to'g'ri demoqchimi? Yo'q. Unda olması kerak. Bu namratlik, u açarçılık ketdi. Endi kelmaydi, ham kelmasin. Agar biz ota-bobomizning namrat kunni ko'rdigan bo'lsak, nima qilamiz yashab bu yerda? Şuna u tarix kelmas ketsin. Şu tarixdagi, ya'ni o'zingizning beshidan o'tkazgan namratlik, açarçılık kunlarni bugungi bolalarga so'zlab berib, ularning qalbini ezishib bo'lmaydi. Chunki bolalar u açarçılık davriga qaytib bormaydi. Ota-bobomizning davriga qaytib yashamaydi ular. Faqat bugungi raqobat, bugungi ijtihod, bugungi tirishchilik davrida yashaydi ular. Hargiz o'tmishga qaytmaydi. Shunga o'tmishdagi jafo mushaqqatdan ulgu elib, bugungi bolalarga tarbiya berman deyish faqat ota-onalar bilan bolalar o'rtasida tushunmaslikni paydo qildi. Shunga bizning hozir birinchi so'zlaganimiz tushunish masalasi. Tushunch farq masalasi. Ya'ni ota-onalar bilan bolalar o'rtasida bo'lak masala yo'q. Faqat tushunish farq masalasi va tushunch farq masalasi va bu farqni o'xshamagan zamon keltirib chiqargan, o'xshamagan davr keltirib chiqargan, o'xshamagan ijtimoiy sharoit, iqtisodiy sharoit keltirib chiqargan. İkincisi, ishonch masalasi. Burun asaq bu agar diqqat qilgan bo'lsanglar, bizning bu Uyg'urlarningki an'anasida bir hunarvanlik an'anasi bor. Yani dadısı maşinçi tikkichi bo'lsa, bolsum shuning varisi qildi. Dadısı nim bo'lsa, yog'ochchi bo'lsa, bolsum shuning varisi qildi. Hatto dadısı o'lma bo'lsa, bolsum shuning varisi qildi. Bizning bu o'lma birodarlar va dadalarim o'lma ekandik. Bu bir nayet yaxshi an'ana. Lekin bu yerda bir odamni tafakkurini bo'g'digan bir narsa bor. Masalan, burun kitap bo'lmagan havolasida internet to'ri barliq kelmagan havolasida dadisining bilimi bolasinikidan jiq bo'ladi. Bu to'g'ri. Albatta shunday bo'ladi. Andan dadisining hunari bolasinikidan ilg'or bo'ladi. Bu mu to'g'ri. Lekin hozir zamon o'zgardi. Davr o'zgardi. Masalan, bugun ulama dadisi o'qib ulama qori Qur'on bo'lganlarni olsak, dadisi balkim o'tirib internet to'riga kirib Mekke'de o'qilgan juma namozining xutbini u anglamaslik mumkin. Yoki dadisi to'riga kirib Turkiya İstanbul'daki Sultan Ahmet Camisi'ninki xutbasini to'rdan anglamaslik mumkin. Lekin bolalar shuni qila oladi. Unda bo'lgandan keyin burunqi dadadan bola o'rgandigan, boladan navr o'rgandigan bu ish hozir o'tib ketdi vaqt. Bu u vaqt emas. Shunga davomliq qilib ajdodlarni ulgu qilamiz, davomliq ota-onalarni ulgu qilamiz, davomliq cho'nglarni, ulug'larni ulgu qilamiz degan gap albatta to'g'ri. Lekin zamon o'zgarganligi, uchurlarningki olmish tislashganligi, uchur almashtirish, uchurlardan bahramand bo'lish, huquqimiz, fursatimiz kengayganlik sababidan ota-onalarning, ajdodlarning to'plagan bilimi bugungi vaqtga kelgancha bizga yetmaydigan bo'lib qoldi. Unda bo'lgandan keyin biz bu bilimni to'rdan, kitobdan o'rganyapmiz. Shunga ota-onadan bola o'rgangan avloddan avlodga bir xil miros, bir xil bilim yoki hunar miros qoldigan ish hozir burunqidan rolni yo'qotdi deyishga bo'ladi. Unda bo'lgan havolasida
Ballada öz aldığı bir iş qilib arzusu. Ota-onaningkidan farqli yo'llarda menish ishtiyoq bo'ldi bu. Hem şunda pürüstüm buldu. Çünkü ota-onaning to'rga kirib, to'rdan bilim olish yoki kitoblarni xohlagan chaqda uyda o'tirib setib olib o'qish pürüstü bo'lmagan ekan, bolalarning shunday fursatlar bo'lganlik sababidan ota-onalardan jiqroq bilish mumkin. Unda bolasi nima kelib chiqadi desa, bolaning shu ishni qila oladiganligiga ishonmaslik. Yani sen nimani bilding? Men degan sendan manchdan o'shiq kelgan deb. Şu işten o'shiq kelganimiz rost. Lekin biz ishdan gapni qilmayapmiz. Biz mayani gapni qilyapmiz. 7 ishdan kelganlik bilan 7 kitobni o'qib bo'ldi deganlik emas. Siz to'g'ri 7 ishdan o'shiq kelgan, lekin biz sizdan 7 kitobni ortiq o'qigan. Şunu bir yerde yalğız işten meselesi verilen ballağa onda hüküm kılış olmaydı. Şunu ballarının bugünkü yani ata-onalarning berdiğin ikincisi ne bo'lsa işenç degan çağda ballam bugün uçur partlagan bir devirde yaşadı. Qaranglar, insoniyatning 1950-yillargacha 1950-yillarga toplagan bilimidan 50-yillardan 2000-yillarga toplagan bilimi neçesi işip ketdi. Yani barliq insonning bütün dünyadaki insanın 1950'de toplanan bilimi 50 yıllardan tartmış 50 yıl içinde toplanan bilimi yetmeydi. Bu 50 yıl içinde toplanan bilimi burunki neçe yıllık bilimden cık. Bunun işiniz gerek. Onda olgan iken bu hazırki 2000 yıllarda yaşayotgan balalarınki bilim alay, okuy, ügüney dese okuyduğun kitapları, paydalanılan şaraitleri biz çoğulgan şaraitten neçesi yaxşı. Mesela bir gapni desek, hazır bir adam eğer kitap okup bilim alay deb qalsa, to'rda haqsiz şu kadarcık kitap var. Haqsiz şu vaqtın olduğun. Eğer bir adam bilim alay deb qalsa, to'rda her qandaq mesela Amerikadagi her qandaq o'tir maktabning ingliz torbatlari var, tilni bilsa. Türkiye'deki her qandaq yaxshi maktabning haqsiz to'g'ri qo'ygan darsliklari bor. Bularni o'rganaydi bolalar. Mushunda fursati bor. Unda bo'lgan ekan biz cho'ng'ilgan davrimizdagi holatni bolalarga taqlid qilib, biz bolalarga ishonch ata qilmasak, shu bolalarning bugun o'qishmagan bir davrda, o'qishmagan bir sharoit yashayotganligiga ishonib, shularning qilgan atganlariga to'g'ri baho bermasak, ularga ishonch ata qilmasak, ular bizning besillerimizi qabul qilmaydi. Üçüncü mesele baraverlik meselesi. Hem de bu nimede Uygur enenisi de bala ata-onanın gepini çokum anlaş gerek deyildi. Bizning ahkamlarımız mı şu? Biz köngen yosun kaideler mi şu? Bu doğru elbette. Aşında buluş gerek. Lekin bu yerde bir mesele var. Eğer şu balla bilen ota-onaningki o'rni davomliq ergashtirish munosabatida ota-ona davomliq ergashtirguchi, bola davomliq ergashguchi bo'lsa, agar uydagi turli ishlarda qaror qilish, ondan turli iqtisodiy munosabat, turli tuqqanlara munosabat mushularda bolalarningki fikri, ularningki huquqi hurmat qilmasa, u bola davomli o'zining huquqini yurgizmaydigan bo'lib qoldi. O'zining barobar bir odam ekanligini his qilmaydigan bo'lib qoldi. Masalan, ular barobarlik erishgan chog'da shu barobarlikdan qanday foydalanishni uqolmay qoldi. Men bunday ishlarni jiq uchratdim. Men oliy maktabda ishlayotgan chog'imda, men 10 yildagi oliy maktabda ishladim. Bolalarningki o'zini boshqara olmaydigan oliy maktabda ishlar qandaq bolalar ko'p chiqdi desa, ota-onasi uyda qattiq bosh qo'ygan. Ota-onasi uyda an'anaviy axloq tarbiyasini eng kuchli bergan bolalarning oliy maktabda o'zgarib ketish ehtimoli eng tuz bo'ldi. Shu Urumchida bir gap bor, xotinning qiz bolalar yog'li qo'lan kelib, qisib qo'lan ketdi degan bir gap bor. Sababi nima desa, baq qattiq besim qilingan.
bak qattiq besim qilinib, uningga bir o'zining ko'z qarashini, o'zining orzusini ota-onasiga barobar tushuntirgan huquq bermagan. Endi bu barobar huquq oliy maktabga kelgandan keyin biroqla berib o'tildi. Ya'ni butunlay kontrol qilingan, boshqarilgan bir odam oliy maktabga kelgandan keyin qanday bo'ldi? Butunlay boshqaruqsiz qoldi. Unda bo'lgandan keyin u o'zining nima qilishini uqmay qoldi. Agar shu ota-ona bolaga to'liq o'ttirda, to'liqsizda o'qiyotgan chog'da bir barobar muomala qilib, masalan, sening gapingmi to'g'ri yeri to'g'ri, mening gapimningmi xato yerini tuzatay. Biz bu nimada bu masalalarni bir taraf qo'ygan chog'da men o'zim butunlay mening gapimni anglaysanmi demay, senmi butunlay mening gapimni anglaysanmi demay, biz o'tirib paranglashlaylik. Ondan mushunda barobar paranglashgan chog'da, barobar bir munosabat o'rnatilgan chog'da, ondan balla biz qabul qilmoqchi bo'lgan narsani asara qabul qildi. Agar biz qabul qilmoqchi bo'lgan bu an'ana, bu aqidani biz bolaga besim ustida, bir majburiyat ustida berdik, u bola shuni bir kunlarga ochadi, hamma tashidi. Masalan, bolam bu ishni menmi qilaman degan qo'pib, senmi qilsa. Bu yerga senmi borsa, men bil borma. Chunki biz o'ylab qo'yinglar, biz aslida bir barobarlik ki ko'ngan bir xalq. Hammamiz tang turamiz. Ya'ni cho'nglarmi, kichiklarmi sapda barobar turamiz. Sapda hammamiz barobar. Hech kim shu qurtuvanlik bilan farqlantirilmaydi. Hech kim ota-ona bo'lganlik bilan farqlantirilmaydi. Hammadan sapda qanday turdi? Barobar turamiz. Bu sap Alloh shunda bekitgan sap bu. Endi bu sapdagi barobarlikni hammiyat aks etish kerak. Hamma ishda aks etish kerak. Faqat masjid bilan barobar o'ylab chiqqandan keyin hukmron bo'lib olsak bo'lmaydi. Hukmron bo'lib hamma ishni meniki anglaysa, hamma ishni mening boshqashim bo'ysunsa degan bo'lmaydi. To'g'ri, ashta qilsak bo'ldi. Lekin amaliyotda bu bola bizning kontrolligimizdan chiqqandan keyin, bizning boshqarishimizdan bo'shagandan keyin, oliy maktablarga borgandan keyin nima qilishni uqolmaydi. Shunga bolalarga oilada kichikdan bir barobar huquq berish, o'zining fursatini, o'zining orzusini ota-onasiga barobar usuntirib tiyaladigan bir fursatni berish intayin muhim. Agar bunda bo'lmagan chog'da, shular barobarlik erishgan chog'da, keng huquq erishgan chog'da nima qilishni uqolmay qoldi. Shunga bu yana birsi, menimcha biz bugun eng muhtoj bo'layotgan narsimi barobarlik. Agar biz oilada bolamizga barobarlikni beramasak, u bolamiz jamiyatdami o'zining barobar inson ekanligini his qilolmaydi, ham haq his qildirolmaydi. Men bugun o'tganda xotandilik so'zlagan chog'im shu gapni dedim. Barobarlik tuyg'usini yetildirmagan ota-ona bolasida. Barobarlik engida bolasini tarbiyalamagan ota-ona menimcha mag'lub bo'lgan ota-ona. Biz hozir eng muhtoj bo'lgan narsa nima? Barobarlik. Menimcha biz hozir eng muhtoj narsa barobarlik. Qonun aldık barobarlik. İqtisodiy fursat aldık barobarlik. O'qish fursatiga barobarlik. Biz barobarlikka muhtoj. Barobarlikka muhtoj deb turib, bolamizni shu barobarlikni uyda bermasak, bolamizni shu barobar muhit tarbiyalamasak, bolamiz jamiyatga chiqqandan keyin haqdan barobarlik talab qilamda? Talab qilmaydi. Mayli boshqalar, mayli kim qanday o'ylashidan qat'iy nazar, menimcha Uyg'ur oilalari bolalariga sen bir barobar inson. Hech kimdan hech chining kam emas. Hech kimning oldida qul emas, hech kimning oldida shoh emas. Sen haq bilan o'xshash inson. Hech chining kam emas. Biz haq qanday bo'lish shunday inson degan bir o'g'ni so'ndirish kerak. Biz barobar degan narsani. Agar biz oilada bolalarga shu barobarlikni bermasak, jamiyatda shu barobarlikni talab qilmaydi. O'zini davomli agash kishidek, beqindek, qo'ldek his qilib, xalqning diqqatini sirda qoldi. Xalqning nazardan qoldi. Xalqning boshqarishga uchraydi. Xalqning beqindisiga aylandi. O'ylab boqayli. Bir odam beqind bo'lib g'alaba qilolmaydi. Chunki beqindadan boshqaruvchining agash kuchisi u. Hayotida u barobar bo'lmaganlik uchun qaro qilmasin bo'ldi. O'zining ishini o'zi qilmasin bo'ldi. Qanday qildi? Faqat agashlan bo'ldi. Agish sharqlik biz hech yerga bora olmaymiz. Agish sharqlik nega boramiz? Haq nega borsiz shu yerga? Shunga biz cho'ng ishlarni qilolmasakmi, hech bo'lmaganda oilamizda sen bir barobar inson.
men sen bilan o'xshash inson. Balkim sen bilganni men bilmayman, men bilganni sen bilmaysan. Sening davring mushu internet uchur aloqa taraqqiy qilgan bir davrga to'g'ri keldi. Mening davrim uchur aloqa qamal qilingan, hamma ish cheklangan, hamma ish kontrol qilingan bir davr edi. Sen mush baravar huquqingdan foydalanib bolam. Bundan keyin hech kimning oldida yaga qarab qolmay, baravar yasha degan tarbiyani versak men ochman. Bugungi leksiyaning mazmunida mush 3 mazmun so'zlamoqchi bo'lgan. Farzandimizdan farqimiz nada deganda shu farzandimizdan farqimiz mush 3 tarafda. Birisi bolamiz bilan o'tirishimizda tushuncha farqi bor. Chunki o'xshamagan davrda yashaganligimiz uchun tushunchamiz farq qildi. Ikkinchisi biz bolamizga ishonch ata qilmaymiz chunki biz ishonch ata qilmagan jamiyatda yashaganligimiz uchun. Üçüncüsü biz barımızga baraber muamele qilib olamaymiz chunki biz baraberlikten to'liq bahramand bo'lmaganligimiz uchun. Shunga mushu bolamizdan farqimiz mush 3 jihatda ifodalanadi ekan: ishonch, baraberlik va tushuncha. Mushu jihatda bolamizga qanchalik bera olsak, qanchalik ata qila olsak, shularni qanchalik qo'llay olsak, shunda qo'llab kelsak degan arzumdan. Rahmat. Assalamualaikum, hürmetli o'quvchi-savodashlar, ustozlar. Bizning maktabimizga qadam tashrif qilgan barliq rahbarlarga shundoq bir taklifim bor. Bizningki ayam oti ma'lum degandek ro'molatish, do'pkish, ko'ylak otish degandek ashundoq narsalarni ota-onamizdan ham boshqalarning to'sish huquqi yo'q. Yasak okuyor koğandiken buna ata-onamiz hem başkalar degan işte de hem de cemiyet idare organ mektepler bulandı. Hiç qanday insonning huquqi yo'q. İnsanlar diyorsan. Hemminki o'ziga loyiq yashash sharoiti bo'ldi. Hammaning o'ziga loyiq ko'z qarashi bo'ldi. Senga mening ko'z qarashim bilan sizning ko'z qarashingiz o'xshamaydi. Otamiz bilan bizning ko'z qarashimiz o'xshamaydi. Otamiz kelmaganni biz ko'rmaymiz. Burungi jamiyat deganda kamna vaqt o'tgandan ularni ashlar kiyim-kechaklar yetishmagan bo'ldi. Undan o'g'limda bir-birisini kiyimni bir-birisidan birga kiyishib, yetib ketgan bo'lsa, yemishib, anda kiyishdi. Hozir lekin jamiyat taraqqiy qildi, 21-asr bo'lgandan jamiyat taraqqiy qilgan hozir unda balla unda kiyim-kechak yamab kiyishmaydi. Ashlarni asrab yeyishni bilmaydi. Chunki u vaqtdagi jamiyatlar hozirgi jamiyatga o'xshamaydi. Ba'zida o'qituvchilarni o'zidagi ideyani ya bo'lmasa ota-onamizning o'zidagi ideyani bizga tanıdı. Bu to'g'ri ishmi? Yaxshi ma'lumot, yaxshi. Men qaranglar. Oldindan shuni demoqchi. Men sanab ismingizni nimda? Chimengul. Men mushu Chimengulning savol so'rag'indim emas, mushu o'tirg'i chiqib TikTok'dan qo'shildim. Bu hozir eng qiyin bo'layotgan ish nima desa, o'zining orzu armonini, o'zining g'oyasini, o'zining ko'z qarashini xalqning oldida TikTok deyish. Mushu ruh ojizlab ketsa, biz shu beqinda bo'la olaveramiz. Beqindadan tijorat chiqmaydi. Tijorat olamaydi bu beqindadan. Tijoratchi taraqqiyotchi talab qildi. Tijorat olamaydi. Beqindadan rahbar tashkilot olamaydi. Beqindadan mustaqil ziyoli olamaydi. Beqindan nima bo'ldi? Xalqning keyin ajizlig'i bo'ldi. Xalqning keyin negashgan odam, xalq nega boshqa shayga bordi. Menimcha eng muhim ruh mana shu qizdek ruh. O'zining ko'z qarashini sahnaga chiqib qo'rqmay diyalaydigan. Gapingizdan nihoyat ta'sirlandim, rahmat. Gapingizni unutib qoldim ya. Atan o'quvchimnanki o'zining
Abiyam degan chog'da asli mundaqda men mayangim qargan bo'lsam bo'ldi. Men mayangim qargan bo'lgachqa ota-onalar bolalam dedim-da. Doğum ata-onalar bolalar dedim. Emniyet mayangim qarsam o'quvchilarga baravar bo'lish kerak. O'quvchilarga o'zining orzusini, tashabbusini, ko'z qarashini o'quvchilarga tangmaslik kerak. Tangmaslik kerak, nima qilish kerak? Qoyillik qilish kerak. Men bunda qaranglar. Adam ikki xil ahvolda gap anglaydi. Ikki xil ahvolda gap anglaydi. Birsi muhabbat, ya'ni yaxshi ko'rsa, shu odamni ichidan chiqarib suyunsa, gap anglaydi. Ikkinchisi shu qoyil bo'lsa. Bir odamni gap anglashning shu ikki xil usuli bor. Endi uchinchi bir usul nima? Zo'rliq shiltish. Veyme, numaranı tartıp alayım, 60 koyup koyma, sık toplulap çıkayım. Ondan ben meyli atarlar olsun, meyli müşahedeki kırımdaşlarımız olsun, iki yıl usulü kullanılıyor. Bu ballarımız, hepimiz bizim ballarımız, yaxşı görürüz bularını. Bu birisi. İkincisi şu, ulanı qayılık kılımız. Qayılık kılış neyme? Akıl bilen qayılık kılımız. Tedbir bilen qayılık kılımız. Herkes mi onu, ben diyeceğim, ben diyeceğim, okutuşu beni gittin anla. Bize bulmaydı. Ondan şu yok. Biz kim doğallık için gittin anlamayımız? Nemiş kıygallık için? Nemiş kıygallık için? Kıygan işi bilen diken sözü samimi doğallık için. Kıygan işi ve diken sözde hakikat bilim doğallık için gittin anlayımız. Şuna bir yerde baraberlik degan narsadan material qarag'achqa ota-onalar bolalarning baraberligini nima? Emniyat material qarsak, o'qituvchilarning o'qishning baraberligi bor. Shu o'qituvchi shu sinfda bolalarga to'liq baraberlik huquqini berish kerak. Bunda qilsa uning hech qanday o'zgarish yo'q. Agar uningga ishonmasa, o'zining kim ekanligini so'rab boqsa bo'ladi. Hammamiz inson. İnsanlık noktasında hepimiz o'xshash, hepimiz banda. Bizning barabar bo'lamaydigan hech qanday yerimiz yo'q. O'qituvchi bo'lsangiz sizning xizmatingiz bu. Lekin siz o'qituvchilar emas, inson. İnson bo'lgan insonlar bilan barabar bo'ladi. Adam o'zini o'qituvchi boshliq deb turib insonlik nutqasi bo'lamda? Bo'lmaydi. İnsanlık nutqasi bu undan bilek bir shaxs, uning gapimiz yo'q. Lekin agar siz insonlikni e'tirof qilgan bo'lsangiz, inson degan cho'qim barabar bo'ladi. Bundan bo'lsa sizning o'qituvchingiz agar insonlik bo'lsa barabar bo'lsin. Damashli. Biz adamman. Yan bir degan gapim unda. Har bir millatniki o'ziga loyiq madaniyati bo'ldi, alaylik bo'ldi. Yan bir millatnikini yan bir millatga cho'qim samishlik qilsa deb changish to'g'ri emas. Chunki har bir millat madaniyati yo'qsa, Uyg'urlarning madaniyati Xanzlarning madaniyatiga aralashib ketib qolsa, o chog'da Uyg'urlar Xanzlar taraqqiy qilolmaydi. O chog'da Uyg'urlar Xanzlarga yeyilib ketib, madaniyat qolmaydi, Uyg'urlarmi Xanzlarga o'xshash bo'lib ketdi. Yana bir degan gapim, endi o'quvchilar mayli har qanday bir inson bo'lsin, ular azaldan dod tug'ilgan emas. Albatta. Har bir odamningki o'ziga qalisi ishlatilishi bo'ldi. Masalan, a'lochi o'quvchidan dod tug'ilgan azaldan anasidan dod tug'ilib yo a'lochilar tug'ilgan emas. Uning shu bir tajribani, bilimni o'rganish orqali aynab bo'lgan. Lekin har bir o'quvchi cho'qim deb qarash kerak emas. O'qituvchini meni xatlab qasam kechirib. Endi rasmiylik birisini degan a'lochi bo'lim bo'ldi, qapoq bo'lim bo'ldi. Endi o'tiral darajalik bo'lim bo'ldi. Lekin o'qituvchilar har bir bolaga har xil muomala qilmay, bir xil muomala qilsa, masalan, keyingi qolgan o'quvchini oldida bo'lgan o'sha o'quvchini yetishtirish uchun shularga shu madadkor bo'lsa, shu bilan birlikda qilsa, uni sen dotdanmi a'lochiligini yaxshi ko'rma. Sen qanday qilsan qil deydigan fikrda bo'lmay, shu dars keyingi qolgan o'quvchini birlikda hisoblagan. Lekin o ders keyingi qolgan o'quvchini terbiyalash huquqi bor.
Öğretmenim diye de. Şunlar. Şu. Bizim şeyde. Yanılan beraberlik meselesine. Biz insanın en güzel şekilde yaratılgan, hürmetki sazaver, bu zamanğa halep kılıp düşürülgen, lekin itiraf kılmasak bulmaydı. Şuna mı? Müşne kim itiraf kılmaydı? Kim itiraf kılmaydı müşne? İnsan hürmet sazaver, insan mutlak beraber, insan bu zamanğa halep kılıp düşürülgen. Müşne kim itiraf kılmaydı? Kim itiraf kılışı Müslüman emas? Bunda bo'lgandan keyin u mayli sinfda dars orqali qolgan o'quvchi bo'lsin, mayli oldiga ketgan o'quvchi bo'lsin, mayli jismoniy jihatda ojiz o'quvchi bo'lsin, mayli jismoniy jihatda kuchli o'quvchi bo'lsin, hammasi barobar inson. O'xshash inson. Shu ularning insonligi mutlaq hurmatlanishi kerak. Ularning darsda ojizligi ular bo'zak bo'lishning oldingi shart to'ppas bo'lmaydi. Yoki ularning darsda ojizligi ularniki masxara o'g'it o'qilishi to'ppas bo'lmaydi. Endi yana bir gap uzarib ketgan bo'ldi. Asli ma'rifning maqsadi bunda qaranglar. Ma'rifning maqsadi ikki. Birisi insonda yaxshi odat yetildirish. İnsanda yaxshi odat yetildirish. Masalan, qandoq chog'da nima ish qilish? Qandoq chog'da vaqtni qandoq o'rinlashtirish? Qandoq chog'da planni qandoq tuzish? Mush odatni yetildirish bosqichi. Ikkinchisi, ma'rifning ikkinchi maqsadi insonning qalbidagi yo'shurun iqtidorni qazish. Shuning uchun har biringizning qalbida shundoq bir yo'shurun iqtidor bor. Belki matematikni bilmasligingiz mumkin, lekin siz fizikni bilib yaxshi. Belki siz kimyoni bilmasligingiz mumkin, lekin siz yaxshi narsani yoza olasiz. Belki siz yaxshi narsa yoza olmaysiz, lekin yaxshi narsani siza olasiz. Belki siz hech narsa olmaysiz, lekin cho'qim yaxshi narsa yoza olasiz. Qo'lingiz erkin. Shuni har qanday balada Alloh taolo shunday bir talantni, huquqni bergan, fursatni, bilimni bergan. Shuni ishlash kerak. Hamma odamning qalbida shunday bir iqtidor bor. Endi ma'rifning maqsadi nima desa, osh iqtidorni qizib chiqarib joriy qildirish. Shunga bu yerda o'tgan hech kim qapoq emas. Qapoq degan teriydigan narsa. Sizni kim degan qapoq bo'lsa, hech kim qapoq emas. Hammanglar aqlli. Hech kim bu yerda o'tamas. Hech kim ixtiyorsiz emas. Lekin sizning ixtiyoringiz hamma jihatda emas. Shuni bilib qolsangiz bo'ldi. Assalomu alaykum Abdulla. Alaykum assalom. Bizim maktabga kelib siz paygamberligingizdan xush oldum. Men ham ozroq yurak so'zim bor, lekin bu qog'oz yuzi sizga ifodaladim. Bo'ldi. Bu sualın kanı ekene. Çık sual varken. Yaxşı. Mandaq balla biz qandaq o'rganishimiz kerak, hozirgi davrdagi o'quvchilar qandaq o'rganish kerak deydi. Qandaq o'rganish kerak. Men bunda bir shuarda ko'rgan. Men bu shuarni keyin ishlataymikin deyman. Biz sizlarga qandaq o'rganishni o'rgatamiz. Bu birinchi shuar. Ikkinchisi biz sizlarga qandaq yashashni o'rgatamiz. Bu ikkinchi shuar. Üçüncüsü biz sizlarga qandaq chiniqishni o'rgatamiz. Uchinchi shuar. Agar men maktabga qilib qolsam, bu uch narsani yozib qo'yamikin deyman. Maktab qilmoqchiman. Xususiy maktab. Ashuni yozib qo'yamikin deyman. Ham birinchisi shunga maqizning savol nima uchun ahamiyatli desa, mening qilmoqchi bo'lgan birinchi ishim bilan munosabatli. Qandaq o'rganamiz. Qandaq o'rganamiz. Men abi ham dedim. Ma'rifning ma'rifning qilgan ishi odat yetildirish deb. Mesela qarang, bunda bir gapni olaylik. Bir odam adiganni o'qib, tamqini yeb bo'lib, hech qanday plan tuzmay, hech qanday ishni o'ylamay, ishni qo'zg'ash tamoq yeb, yana hech nima o'ylamay, kech uxlab qolsa bu odam tabiiy inson bo'ldi. Inson tabiiylik qancha yiroq bo'lsa, ibodiylik shuncha yaqin bo'ldi.
Hayvanlar tabii kildi. Qo'sh açsa yeydi, açmasa yedi. Hem de insanda farq nima desa, inson muqim bir odatga ega. Qo'yning odati bormi? Qo'yadigan turgan vaqti bormi? Menki soati bormi qo'yning? Yo'q. Hayvanning vaqti, soati yo'q. İşi planı yo'q. Shuni hayvan deymiz. Odamning nimasi bor desa, muqim qilib tushgan odati bor. O'rganish nima? Bir odat. Masalasi. O'rganish bir odat. Ben bu vaqtgacha kitap o'qimay masalan, bir narsani o'ylamay o'tkazgan kunimni hech o'ylamayman. Nima ish qilsam, men bu bir odat qilsam, kula qatnashmoq uchun. Kitap o'qib kula qatnash. Nerede varsa kitapxonada ko'rdik ekan men. Kitapxona bor ekan. Amerikada kitapxona bor ekan, Turkiyada kitapxona bor ekan. Turkiyada birinchi bir orliq yerim kitapxona bo'ldi, bir kitap bozorga ko'chish bor. Şuna bu o'qish, o'rganish degan narsa odat. Endi siz o'qish, o'rganishni odatga aylantirsangiz, uni hayotingizning bir qismiga, masalan, tomoq yegandek, xuddi kiyim kiygandek, hayotingizning bir qismiga aylantirsangiz, o'rganolmaysiz. O'qish, o'rganish degan narsa odat. Shu o'rganish odatini yetildirish, o'rganish odatini yetildirish ma'rifimizning maqsadi bo'lishi kerak. Chunki ma'rifning maqsadi nima edi? Odat yetildirish. Endi o'rganish odati degan narsani qanday bildiramiz? Desa, bir misol keltirasiz. Agar psixologiyada bunday deymiz biz. Bir ishni bir odam 15 kundan 20 kungacha urda qilsa, shu odamning odatlanib yo'q. Har kuni siz soat 6 bilan qo'pib 15 kun qo'psangiz 16 kun uyg'onib ketasiz tabiiy amalda. Endi o'rganish qilish shunga o'xshaydi. Siz o'zingiz xohlagan, yaxshi ko'rgan narsani har kuni muqim vaqt chiqarib o'rganing. 15 kun. 15 gün künde mesela edigen saat 5 kopup men 1 saat ögünüş kılma diyen nersini özünüz bir ikitan. Şimdi kılıp 15 gün ögünüp boğanı gün 16 gün kopsanız biriminiz yok diye kes kılsınız. Şuna ögünüş diyen nersini adet aylandırış gerek. Kandak ögünüş gerek? Adet aylandırıp ögünüş gerek. Hayatının bir kısmı aylandırıp ögünüş gerek. Bu şu, benim tavsiye yapıldığım bu hem de konkretinin yani kandak ögünümüz ben onu nem kılamadım. Ondan nişansız ögün deydi. Ademde bir nişan gayının buluşu pek mühim. Bu nişan gay degen bu asli nimeden keldi qaranglar. Bu bir mas'uliyatdan keldi. Mesela şu 95-yili Ütkür efendim tülep ketdi. Abdurrahim Ütkür efendim. Tülep ketken çağda bir küçük kız balı vardı. Nimede? Bir malımның kızı. Şu malım demiş tülep ketti dedi. Ben kopup ağır keselken dedim. Desem o keslik amal kılmamdı ki amal kılını bolduğa akşaydı doktor amal kalmaptı desem. Onda was doktorlarning iqtidorsizligidan Ütkür efendim tepdi. Men doktor olaman deb başlab tashladi degan. Keyin men nima qilgandan keyin Amerikaga berib 2010-yili qarasam, o qiz shu chaqda bir necha yashlardiki, o qiz shundan shu shohrat mutalatda bir olim odam bor. Shu Portlandda turdi bu odam. Nima shu biologiya, g'ulujayra tadqiqotlar shug'uldi. Shu odamning qo'lida ishligim turibdi, o'qigim turibdi. Şu çağda Ütkür efendimning hayoti ta'sir qilgan, shu odam insonning hayotini qandoq qilganda qutqaziladi degan anga shu vaqtda kelgan 95-yili. Shuning bilan men 2010-yili bo'lsam Amerikada Portlandda dunyo bo'yicha eng danglik natija qozongan olim bu Uyg'ur olim Sho'rab Talib degan odam. Bu shu 2008-yildagi 10 cho'ng ilmiy bayqashning bir so'g'an. 10 cho'ng ijodiyatniki. Shu odamning qo'lida ismi Madina o'qitib tashqiz. Demek siz bir ishga ko'nglinizda nishon iroda tiklash uchun sizda bir mas'uliyat bo'lishi kerak. Masalan, dadam o'pkiraga bilan o'lib ketibdi desa, o'pkiraga degan zot nima edi? O'shani qandoq qilgani saqayib qolgandi. Ondan mahallimizda namratlik egirken. Namrat degan zot nima edi? Mush mahallini namratlikdan qandoq qilgani qutqazilgandi. Mahallimizda adolatsizlik chiqqan. Adolatsizlikni qandoq qilib yo'qotib qolgandi deganni o'ylasangiz, ondan nishoningizga tikilindi. Agar
Degende koptum, atanım çayını içtim, düştü geldim tamamını dedim, keşke geldim, nişan tıkılık olmaydı. Çünkü hiç karşı insan kosaktan nişan tıklayamıydı. Kosaktan nişanı tabak. Eğer sizin nişanınız kosak olsa, şu tabakla tıklanan nişanınız. Kosak doğan iken, nemiş kılışı kalmaya kalırsınız. Eğer sizin nişanınız, atanınızın kesilini davalaş, mahallenizin kıyafetini özgertiş, ya ki qiyinchilik qag'alarni qutqizish yoki adolatsizlik yoki vayronchilik larni yo'qotish uchun bo'lsa bu irodangiz sizni bir umr olg'a yetaklaydi. Shunga nishonni qanday tiklaymiz desa, nishonni atrofimizdagi masalalarni payqab tiklaymiz. Atrofimizdagi qiyinchiliklarga ko'ngil bo'lib tiklaymiz. Atrofimizdagi hal bo'lmagan masalaga bosh qotirib tiklaymiz. Ondan bolalarning mustaqilligini qanday qilgan uyg'otimiz. Bolalarning mustaqilligini hamda bu mustaqillikni uyg'otish uchun ota-onalarning cho'ng mas'uliyati bor bu yerda. Ota-ona bolaga bir mustaqil ish qilishga fursat huquq bermasa bu mustaqillanmaydi. Bu birisi. İkincisi o'qituvchining mas'uliyati bor. O'qituvchi sinfda bolalarning erkin fikr qilishiga, erkin tajribalarni o'z ustiga elishiga yo'l qo'ymasa, u bolalar shu mustaqil bo'lolmaydi. Mustaqillik degan narsa bu muhitning mas'uli. Shu muhit bir odamga huquq, fursat, erkinlik bersa, shu odam o'zini mustaqil his qilib, hamma ishlarni o'z oldiga o'ylaydigan bo'ldi. Agar muhit shu odamni to'xtamay kontrol qilib, hamma ishni surishtirib, hamma ishni tekshirib, hamma ishini to'sab qo'ysa, u odam hamma ishni qilishni yiqadigan bo'lib, oxirida mustaqillik yo'qoladi. Shunga buning mustaqillikni muhit bilan munosabatda hamda bolalarning o'zi qanday qilishi kerak desa, bolalar o'zining obiyam degandek, hamma inson o'zininki o'zining bir mustaqil inson ekanligini, bir barobar inson ekanligini, bu o'zimizning to'pisidagi Alloh taolo bergan bu aqlninki hamma odamga teng barobar berilganligini ishonsak, o'sha menga bo'lgan ishonch asosida o'z ishimizga o'zimiz ega bo'lsak, qildigan ishlarimizni o'zimiz planlab qilsak, buni cho'qim yetildi bo'ldi. Endi buningki, buning uchun men ko'pincha o'qituvchilar bilan ota-onalar ko'proq kuchsa. Ya'ni bolalarga bir ishlarni qildirib baqsa, o'qituvchilarmi bolalarga bir fursat yaratib bersa, masalan, mushunga o'xshash o'tirib chiqish fursati degandek-da. Bolalar ko'proq o'tirib chiqib baqsa, fikrini bayon qilib baqsa, ondan menimcha mustaqillik yetildi. Menimcha mustaqillik yetilishda ota-onalar bilan o'qituvchilar qilsa. Chunki bolalarga mustaqillikni bermasak, to'g'ri boshqarmasak mustaqil bo'lmaydi bola deganlik. Shu menimcha bunda o'qituvchilarning maslahati ig'roq deb o'ylayman. Ondan men o'zim bir narsani o'yladim. Mushu jonda muvaffaqiyat qozongan, g'alaba qilgan bir ishlarni boshqa qilib chiqqan odamlarning hammasi, ya'ni ko'pinchasidek eng zo'r qiyinchiliklarni boshdan kechirgan kishilar bo'ldi. O'ylab qo'yinglar, men tilayapmandim, mushu diyorimizdan, mushu zamindan, sizlarning mushu mahallanglardan chiqib cho'chakdan O'rta Osiyoga, O'rta Osiyodan Qor dengiz orqali Turkiyaga o'tib ketgan. Ya'ni uni hech kim Turkiyadan taklif qilmagan. Hech kim yo'l xarajatini bermagan. Hech kim shu odamga Turkiyaga qandoq berishninki usul tartiblarini o'rgatmagan. Shuning hammani shu odam o'zi topgan. Ya'ni qiyinchilik ichida topgan. Endi biz hozirgi shu davrimizda eng qiyinchiliklarning markazida turayotgan kishilar. Bu bir hisobda insonga bir mushkulotdek tuyuladi. İnsonga bir kelishmaslikdek tuyuladi. Amaliyotda bir insonningki bu eng zo'r mushkulotlar ichida turishi, eng zo'r qiyinchiliklar ichida turishi, eng zo'r bisimlar ichida turishi shu odamning omadi. Bu omad qanday joyga qo'lga keldi desa, shu qiyinchiliklar ichida tavlangan chog'da. O'ylab qo'yinglar. Biz bu singlimiz o'tirib chiqib mush savollarni so'radi. Ikkinchi singlimiz mushunda cho'ng savollarni so'radi. Endi mush ishlar beshiga kelib, mush ishlarni o'ylaydigan sharoit bo'lgan chog'da ondan o'yladik odam chiqdi.
Endi bizning beşimizga mushu hodisalar, mushu ishlar, mushu qiyinchiliklar kelmagan bo'lsa, bizning bolalarimiz shuni o'ylamagan bo'ladi. O'ylab beqinglar. Hozir mushu vaqtning o'zida, mayli O'rta Osiyo bo'lsin, mayli ichki өлкәләр bo'lsin, bolalar buni o'ylamaydi. Nima o'ylaydi? Qandoq qilib xo'sh bo'lishni, qandoq qilib o'ynashni, qandoq qilib ota-onasini pulib hajatni o'ylaydi. Bizning bolalar mush qiyinchilik turadi-da. Bularning mush qiyinchilik turayotgani ularningki baxti. Nimishqa? Ular yengish kerak. Qiyinchilik yo'qlar qanday qildi? Hech nimasi yo'q. Tirish nishoni yo'q. Masalan, men kesh tekshirib baqdim. Bizning Qashqarda nimada mushu keshda talada yuradigan bolalar ichida asli Qashqar Uyg'urlar deb o'zingni bilasan. Lekin keshda talada yuradigan bolalarning ichida xanzu o'qishlar mutlaq chiqsin deganlaydi. Nimishqa? Chunki bizning bolalarning qiyinchiligi bor. Hammanglar bilasan, hammamizning qiyinchiligi bor. Ularning çok qiyinchiligi yo'q. Shu ota-onasini ketib olmay talada yuradi. Bizning nimaning qishida bir xanzul nimasi bor edi. Yalqi disko xonasi bor edi. Aşağıda yerim keçigicha to'liq o'tira to'liqsining bolalari xanzu bolalar. Lekin bizning bolalar yo'q. Nimishqa? Chunki bizning bolalarning qiyinchiligi bor. Bu qiyinchilik bizning omadimiz, bizning baxtimiz. Nima? Biz mush qiyinchilikni yengish uchun nishon tiklaymiz. Mush qiyinchilikni yengish uchun iroda tiklaymiz. Mush qiyinchilikni yengish uchun tirishimiz. Shu qiyinchilik bizning baxtimiz. Rahmat. Halqi mandaq gaplarni tushunishda nim bo'ldi. Masalan, so'zningki ma'nosi bunda 3 xil ma'no bo'ldi. Birisi so'zligichiga nisbatan ma'nosi. Ya'ni so'zligichi men manda demoqchi deydi. Ikkinchisi anglag'uchi nisbatan ma'nosi. Anglag'uchi bilak shaklda anglaydi. Uchinchisi sharoitdagi ma'nosi. Ya'ni bir gapni yig'inda desak bir xil ma'noni, o'tirib choy so'rinsak bir xil ma'noni, ikkala o'tiribsak bir xil ma'noni bildirdi. Shunga bu so'zning ma'nosi o'xshamagan sharoitga, o'xshamagan obyektga qarab o'xshamaydi. Mening demoqchi bo'lganim nima desa, bolalarga qiyinchilik sharoitlarini deb bir orqali bugunning shukr qil demoqchi. Mening maqsadim bu. Bununla şükür qil dema. Balam mush qiyinchilikni bizning boshdan kechirgan, mush qiyinchilikni tirishchanlik bilan yengan, senmi tirishchanlik bilan yeng desak yaxshi bo'ldi. Unda qilmay, men kunda bir nay aytam, sen kunda 2 nay aytsa, mush 2 nay aytsa degan shaklda bo'lib qolsa, bo'ldimi qabul qilmaydi buni baqo. Ham aqlga uyg'un emas bu. Siz bir nayga da o'tib ketdi. Hozir shaymi 2 nay aytgan deb. Bu masala bu. Ya'ni bizning qiyinchiligimiz bolalarga turtki bo'lsin. Bolalarning o'rganishiga yetakchi bo'lsin. Bolalarning o'rganish uchun harakatlarga kuch bo'lsin. Ergizmi qada olib qolmasin, besim bo'lib qolmasin, kishi bo'lib qolmasin demoqchi. Bu birisi. Ikkinchisi yetakchilik ma'rifatdagi masala. Ma'rifatdagi masala ig'ir. Chunguda haqiqatan shu oliy maktabda 5 yil kompyuter o'qigan, 5 yil o'rmonchilik o'qigan bolalar uchun bir narsa bilmiyor. Mening o'quvchilarim bor, shu mahaldan borgan o'quvchilarim bor, o'qiyotgan bolalar bor. Men oliy maktabda o'qigan chog'imda shu bolalar 5 yil o'qidi, lekin shu 5 yil ichida shu bolalar hech nima o'rganmadi amaliyotda. Ana bu bizning bu istinodishda qarindoshlarimiz bak ilm xumar bo'lg'achqa bolalarni aspirantlikka o'qitdi. Lekin o'qisam hech bo'lmaydi amaliyotda. Hech nima o'rganmadi. Faqat ilmga bo'lgan tashnolik bilan o'qiydi, lekin oliy maktab bilmadi, ilm bermadi. Shunga masalani biroqlab bolalarga otib qo'yishga bo'lmaydi. Shu maktab shuni o'rgatmagan gap. Asli oliy maktabda 5 yil o'qigan odam, o'rmonchilik o'qigan odam o'rmon o'liyolish kerak edi. Bu o'liyanligini bolaning xatoligi emas, maktabning xatoligi. Şuna biz balımızın çatak çıksa, balımızı atıp koysak bulmaydı. Bala fakat biz kanda adam kılımızda şunda adam bulmaydı. Çünkü bir adamın adam buluşu aile, mektep, cemiyetki bağlı. Şuna hemini balalarına koysak bulmaydı. Hem de biz eğer bu talepten kanda koyumuz ise,
bu talabni qo'yish uchun maktabdan shu maktab shu 5 yil o'qitish jarayonida bolalarga bir uloqni o'tib baqqanmi yo'q? Mana so'raymiz. Shunga biz maktabninki xatoligini bolalarga yuklab qo'ysak, maktab o'rgatmagan narsani bola o'rganmabdi desak bo'lmaydi. O'tganda bunda bir parang bo'lib qoldi. To'g'ri endi bu 80-yillar, 90-yillar ma'rifning oltin davri edi. Hozir ma'rif umumyuzlik bo'lib oliy maktab men 10 yildan qaranglar. Oliy maktab ma'rifidan demak nasl bor. Shunga bolalarimiz oliy maktabdan tutirib kelgandan keyin turli o'rinlarda yaxshi ishlayapsa, uni bolalarimizni ham ko'rmaylik. Chunki men oliy maktabda 5 yil ishlagan agar meni ishensanglar, bolalarga jiq bir narsa o'rgatmayapmiz. Uras. Men nima qilib chiqqan xizmatni tashlab desa, birini o'rgatmadim shu. O'rgatay desam, o'rgatgidek munbarni menga bermadi. Shuni chiqdim. Endi bolalarga bundan keyin meningcha agar shu oliy maktabga o'tgan bolalarni mukofotlayapmiz, oliy maktabga o'tgan bolalarni qo'llayapmiz, yo'layapmiz, qancha doktor chiqdi deganini sanayapmiz. Men buni hozir ancha qiziqmayman bunga. Chunki mening o'quvchilarim necha doktorlik bo'ldi. Lekin bu jamiyatda shu paytda yana o'zgarmadi. Hammamiz kadrlik bo'lsak hech o'zgarmaydi. Chunki dunyoda kadrlik deydigan hunar yo'q. Kadrlik deydigan kasb yo'q. Kadrlik qilib birdan boqilmaydi. Ya'ni bir odamni ish qo'llashtirolmaydi. Amerikada nimadan qilayotgan ish nima bo'lmani? Zavodqo, korxonaqa, magazin ochmayapti. Nimishqa? Bir odamni ish qo'llashtirib oladi. Bir odamni baqa oladi. Amerikada hozir butun qilayotgan ish nima? Xalqqa xizmat deb berish. Bir davlatning qilayotgan ishi xizmat deb berish. Xizmat qilmadi chunki. Bizning masalamiz shu masala amaliyotda. Bizning masalamiz doktorlik masalasi emas. Men hozir Uyg'urdan 1000 doktor chiqdim, faqat hayron qolmayman. Uni og'il bo'ldi chunki pulga. Men nimani xo'sho'laman? O'qigan bilimini qanchalik ishlatib, jamiyat nima qilib beribdi. Men mushdan qiziqaman. Agar men bundan keyin qo'lim mukofot berish fursati kelsa, oliy maktabda doktorlik o'qib, doktorxona ochilgan. Oliy maktabda psixologiya o'qib, bolalarning psixikasini davolay olgan. Oliy maktabda buxgalterlik o'qib, buxgalterlik shirkati qura olgan. Bolalarni mukofotlayman. Hargiz buxgalterlik doktor odam mukofotlayman men. Nim foydasi? Ya'ni kimga deb aytdingiz? Kimga nima qilib foyda olishini o'qib? Masala bu yerda. Şu oliy maktab kirimiz, hammamiz kirimiz, hammalar bo'lib ketimiz bor. Lekin nima ish qilamiz shu yerda? Shu o'qib zot nimaga erishmoqchimiz? Nimasini hal qilmoqchi? Hozir oliy maktab tayyorlab turibsizlar. Mushmalni, mushmasini o'ylash kerak. Zot men nima ish qilmoqchi? Bu besimni bu ko'tarib bo'lmaydi, bu kadrlik besimni ko'tarib bo'lmaydi. Hozir kentlar tushiribdi bu kadr degan narsani. Bu besimni ko'tarib bo'lmaydi. Jamiyat yerni hunarga, kasbga, savdoga, sanoatga muhtoj. Chunki bu qo'saq kadrlik bilan to'ymaydi. Hunar bilan to'ydi bu qo'saq, hunar bilan, kasb bilan to'ydi bu qo'saq. Shunga menimcha bundan keyin agar mukofotlash to'g'ri kelsa, biz kasb ahllarini, hunar ahlarini boshqaruvchilarni mukofotlasak bo'ldi. Doktor bu deganlar hukumat berdi, lekin bu undan hukumat bermaydi. Hunarni ishlasak, shirkat qilsak, taraqqiyotga haq beradi. Bizga haq beradigan narsa muhim. Chunki pul kimdan chiqadi? Haqdan chiqadi. Shu menimcha agar biz maktabdan o'qib kelgan bola uni qilmaydi, kim buni qilmaydi desa, bu bolamizning xatoligi emas. U maktabning xatoligi. Maktab shuni o'rgatmadi. Men paket. Men Jungodagi 3 oylik maktabda ishlagan. Men bilmayman bo'layotganligini. İşkirdim, Şinjan'da işirdim. Bilmem. Evvelce farklanmaydı. Şuna işinin muhimi balının neymiş kalamayat kalamaz, şu iş kılışma şarayetine verilmeyat kalamaz. Şu işleri iş bakıp, özü halığa nasıl ilgilenmeyat kalamaz. Oylap yakınlarında akbarat fakültede 2 kişiyle işirdim. Akbarat fakültede 5 yıl okup, aparatını kötürep bakmayan balı var. Aparat kötürep bakmayan balı var. Bir parça haberiz bakmagan bola var. Şu boda muxbirlarında bulamaydı şu.
O mektepning o ballarning ishi emas. Ha desa gapni ballarga, ha desa gapni millatga, ha desa gapni bu xalqqa bo'lgan foydasi yo'q. Bu xalq maktab quranmagandan keyin, oliy maktab quranmagandan keyin shunday qildi bu ishlar. Masala nima desa, masala biz hal qilmaydigan tarafda. Endi biz hal qiladigan taraf nima desa, biz kasb yegansak bo'ldi. Egilib bosh qilsak bo'ldi. Zavod qilsak bo'ldi. So'l qilsak buni hech cheklangan yo'q. Shunga ha desa o'qish to'g'ri, o'qishning ahamiyatini hech kim inkor qilmaydi. Lekin o'qib nima qilish masala eng muhim. O'qib, masalan bu maldan bir doktor chiqib deyli. Ey sen bir doktor bitirib bo'lgandan keyin bu malda bir odamni o'qitamsan shu doktorlikni foydalanib. Bir doktor bo'l deyli. Shu malda bir shifoxona qurib xalqni davolayamsan, nima doktor bo'l? Bundan sonra ahamiyati yo'q. Shunga biz agar bundan keyin qo'limizdan kelsa, o'qiganlar emas, o'qib ish qilganlarni mukofotlaylik. O'qiy degan emas. O'qib qo'ldan ish chiqqanini. Bir şirket kurganını, bir zavod kurganını, bir magazin talla bazarı geçip neticede iş kollaştırganı mükaffatlaydı. Muşunda oğanca da ahvalimiz bununla kargan özgürüş buluşu. Bu okuşunun maksidi fakat hükümetin kadr buluşunu bu kalsa şu kadr fakat bir ailesini bakalaydı. Oylap bakınlar bir şirket kursucu 10 adamını, 100 adam belki 1000 adamını yapışı mümkün. Hak işlep verelaydı. Kaysın tutuşun oldu. Şu menimce bu balladın köymey bu işlerini ustazdan mu köygülümaydı. Bu ilaqi çoğun nemin etmezler hem de bizden konkret kılalaydıqınımız. Konkret kılalaydıqımız şu ballarının zaten nemiş kılışını öğrengenliki. Eğer şu işini kılışını öğrenmegen varsa şu işini kılışını öğrenişke yetekleş gerek de. Benim karamla ben bizden mektepke okutuş kubulgacıl bundan asıl şartımız var. Birse, Ali mektepte okuyatkan çağda özü halap bir işlep bakkan buluş. Nima işlesi bo'ldi? Oliy maktabda o'qiyotgan chaqda ota-onasi tushmay bir ishni ishlab bakkan bo'lish. Bu birisi. Ikkinchisi oliy maktabda o'qiyotgan chaqda o'zining kasbidan sir bir kasbni o'rganib bakkan bo'lish. Uchinchisi iddisida o'zgarish bo'lib bakkan bo'lish. O'tgan bir bola keldi bizga, Yinchuanda o'qib kelgan bola ekan. Siz maktabda o'qiyotgan chaqingizda sirtda ishlab bakkanmi, ishlab desam ishlamagan deydi. Bir özünüz cambağdan kesipinin birisiga tizimlitip kurs qilish bakkan bo'lsam yo'q deydi. Unda bo'lsa Tulqurturdagi edingizdan oliy maktabdagi edingiz qanchalik o'zgartsam o'zgarmaydi deydi. Olmayman unda bo'lsa. Bundan lazım yo'q bizga. Shunga menimcha masalani atrofli qarab o'ylaganimiz, gapga qaragan chog'da ishqa bakrak mayli bo'lganimiz, o'quv bir ish qaragan chog'da bir kasb igilik tiklash bari ko'ngil bo'lganimiz yaxshi menimcha. Yo'ldoshlar, Abdulla efendimga rahmat. Mana savollarimga yaxshi javob berdi, o'rtoqlashdik. Mening endi ota-onamdan saboqdashlikdan kutilganim hozir Abdulla efendim tushundigidek hammasi o'zimizning tirishchanligiga bog'liq.